Assalomu alaykum, Hurmat TV a'zolari, tomoshabinlar, azizlar. Bugun videomizda mana MDF dekor so'ragan aka-ukalar uchun devorga o'sha obshipka jarayoniga keldik. Inshaalloh hozir o'sha steklovata qo'yish jarayonlari barchasini o'sha ko'rsatib o'tamiz. Narx-navolari, xonalar, razmerlari hammasini aytib o'tamiz. Video oxirigacha ko'ringlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Ushbu joyimiz Qashqadaryo viloyati Kasbi tuman Mug'lon shaharchasida joylashgan. Komplekt hammasini tagidagi stiyajkalari patkulich qilib berildi va ustidagi pol qismi mana yangi shpuntovni pol qoqilgan va stiklovata qo'yish jarayonlari mana MDF dekor o'sha qotib ketishyapti. Gullarni patgon qilib обязательно o'sha как обойда chiqarishga tepaga o'sha drip patalar qoladi, ustidan натяжной tortib berish ekan. Bu tugagan variantini ham inshaalloh ko'rsatib o'tamiz. Mana hozir MDF dekor o'sha qotirish jarayoniga keldi. Hozir xona razmeri nechchi ekan? 7x3ga 3 metr qolgan joyi. Ha, 3ga 7x30 chista mana MDF dekorda qolgan joyi ekan. Hozir barchasini aytib o'tamiz. Bu MDF dekor razmeri nechchi qotirilyapti hozir? 40lik. 40lik, ha? Buni yana qanaqasi bilan 25? 25. 25 30mi? 30 yo'q, 25 40lik. Ha, 25 40lik bor ekan. Mana u stiklovata qo'yib. Buni sotib olish usan haqlari qancha bo'lyapti hozirgi paytga? 1 metr kvadratini 54 mingdan sotib oldik, 40ligini. Ha, 40lik 54 mingdan sotib olingan. Ustun haqi 50 mingdan stiklovata qo'yib berishdi. Ha, 50 mingdan ustun haqi kvadratiga birga bir joyga ko'p kishi metr kvadrat aytsa tushunmayapti. Birga bir joyga 50 ming so'mdan ustun haqi bo'lyapti deganman. Bundan tashqari o'sha natijna xizmatlari ham bor MDF o'sha dekor plus barcha variantlarni ustaramiz qilib beramiz. Pollar qancha qoqildi kvadrati? 30 mingdan qoqildi. Bu olishchi ko'p kishi qiziqyapti, ko'p kishi 1300 mingdan kvadrati 2.5 ga qalinligi. Shpintov qo'shilgan, rossiyskiy shpintov. Ha, rossiyskiy shpintov. Endi nechida? 12 ming. 15 ming. 14 deydi, 13 chiqadi. Yaqindan ko'rsatib turibdi, jazolari yo'q. Ideal chiqadi. Bitta lak ko'rsatsa bo'ldi. Ha, bitta lak bilan tayyor bo'ladi. 130 mingdan olingan, 2 mingmi? 2.5. 2.5. 2.5 lik. Ustun haqi 30 mingdan qilindi. 30 mingdan qo'shib berildi. Mana stiklovatalarni qo'yib 50 ming so'mdan MDF dekor qo'yib berishyapti. Mana boya aytib o'tganimizda hammasini padgon qilib ketishyapti. Как обойда chiqadi mana. Ayrim joylar ko'rganmiz, shu gulga e'tibor bermay 40 qoqishgan. Bunga mana ko'rsimiz bugun hammasi bizning razmeriga bitta gul, bitta gul как обойда tushgan. Baho berasizmi? Bunga lekin rasvod bo'ladi hozir mana bunda. Ha, tushunarli. O'sha padgon bo'lgan hisobiga mana shuncha rasvodlar, ya'ni 10-15 sm 40 lar. Abzatil hammasi terib chiqiladi. Hozir o'sha jarayonlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Karkas qilingan mana devorga. Bu stiklovatadan tashqari nima qo'ysa bo'ladi? Masalan, tavsiya qilsa bo'ladi. Qo'qsan ustidan yo g'ishti, xom g'ishti ustidan sovuq bo'lmasligi uchun. Bitta shu variantmi yo boshqa yana pukay bo'lki? Pukay bor, pris pukay, pris 5 sm deb karmi qalinligi. U sichqon yeydi deyishadi, endi aniq. Tushunarli. Pukay degan sichqon yeydi deganda sichqon yeydi deyish shuning uchun. Bu stiklovata qulay, ha? Ha, stiklovata yaxshi. Stiklovata o'sha qulay variant ekan. Devor ishga turki bo'lgan bu yana shu. Oldin albastr ishga turki bo'lgan ekan. Eski remont. Bu tipa qismi natijani tortib berishadi, u jarayonlarni ko'rsatadi. Hozir gulliklar qancha bo'lyapti? 2024 yil 14 oktyabr. Natijadami? Ha. 1 metr kvadrat 165 ming. 165 mingdan gulligi. Однотонныйлар qanchadi? Однотонны 100 ming. 100 mingdan qilib berilyapti. Hali ratsiya qarabda qalinligi 2-2 bo'lar natijada. Ha, qalinligi 2-2 bo'lar ekan. Ko'p kishi mana o'shani ham tushunmayapti. Ya'ni o'sha har xil bo'lar ekan buni 2-2. 18 bu arzonroq chiqadi. Tushunarli. 18lik arzon ekan, 2-2ligi sal narxi o'zgaragan mana. Hozir primerni aytsa bo'ladi, mana shu 7 3 xona uy degansa qancha tushadi? Primerni mana shu obshi bitishi devor. Plus minus hisoblab beraylik, endi baribir 500 ming 600 ming plus minus bo'ladi. Ko'p kishi qiziqyapti, o'shanga qarab nima deydi, cho'ntakka qarab qilinadi. Bilib olaylik. 3 million so'm bo'lgan.
Ha, dekor düzü 3 milyon bu gene. Az para verin, sok toplu bir. 40 metre reke kesişe 6 milyon olmayan metre, 1 milyon 50 milyon rekesi böyle. Ha, 1 yarım milyon rekesi böyle. 240 metre reke ketken ege. Ya harotur aile ağız yok. 2 milyon 700 usakı böyle yaptı. Yedi tabir 7 milyon bu kolatta maydan çocuklarımız, samarız, ilavata. Şunayla. Azizler bana şu çiste 3 7 dizi mi uzun 7 300 ha 7 300 ge uçlu honamız 7 milyon plus minus böyle ge mana şu reykası stiklo vata sen kırgan mı yalok da mı ye stiklo vata hem çiğ ha stiklo vata hem bora stiklo vatası bu şey samarız mı ha mı reykası usta hakkısı MDFT karbıla sabladık bu kırlik MDFT karbıla güllerini yak parantirli yaptı. Bunun fason rengi cüdeyim ki bu seyri renk işletiliyor. Bak o verirsin lan bana. 7 milyon ya arz edin mi? Benim ona işte fikirle kamitlerde yok sezdi böyle adı. Herkes kıl çıkıyor. Şu kalın napsli ya karab kılladı mı? Orası neçe dozu mu? 50 mi? 40 santim. 40 ha? 25'lik yakan diye kılına unge al okuda böyle ha? Unge 40 santim. Bu kattık ya. Bu şu an sobe için de böyle adı. Çınarlı. 25'lik kem, 40'lik kem, 40 santimetre kıl. Bunun orası. İşte karkas tokulayken bu. Zakesle kabul kılavuz. Azla benim alakaya çıkıyor ile ekrandaki rakamlaki WhatsApp, Telegram boğlanken. Netice MDF dekor. Bana divarlaki ahşif bir kılıç. İşte kire bölgedeki Samarkand, Bukhara, Kaşkadır, Surxondaryo bo'yicha. Zakas olamiz. Pol qoqish, MDF patolog, tunika bor, hammasi bizda da mavjud. Maliyat ishlarini ham qilamiz, aloqa chiqib o'rasizlar. Hammaga omad, bizni kuzatib boringlar, sog' bo'linglar.